Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana davlat tomonidan qo'yilgan Toshkent Moskva, Toshkent Sankt Peterburg avtobuslarimiz dushanbadan jumagacha, har dushanbadan jumagacha reyslarimiz bor, aka ukalar. Mana Toshkent Moskva, Toshkent Sankt Peterburg davlat tomonidan qo'yilgan. Akalar, ishonchli. Dushanba kundan juma kungacha mana O'zbekiston nomerlarida, aka ukalar. Ichilarini hozir ko'rsatamiz, mana, aka ukalar. Davlat tomonidan qo'yilgan avtobuslarimiz. Zaryadka joylari hammasi bor. Konditsionerlar ishlaydi, aka ukalar. Murojaat uchun ishonchli raqamlarni qo'yamiz, aka ukalar. Mana toza, pokiza, ozoda avtobuslarimiz. Xudo xohlasa, manzilinglarga chiroyli qilib yetkazib olib borishlikka Xudo xohlasa kafolat beramiz inshaalloh. Qo'yliq vodiy petagidan, aka ukalar. Ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz, mana, aka ukalar. Xudo xohlasa telefon qilaverasizlar, aka ukalar. Like bosishni, поделиться bo'lishni unutmanglar, aka ukalar. Avtobuslarimiz Xudo xohlasa Toshkent Sankt Peterburg, Toshkent Moskva. Pokiza, ozoda avtobuslarimiz mana. Ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz.